siz baribir men xohlagan sharoitni qilib bera olmaysiz. Xayr. Shunaqa bo'lib qoldi jigar, yo'lda ko'rishamiz atlet. Islom aka, qarang, ikkitasi ham yoqyapti. Qaysi birini olamiz? Sizdan muammo yo'q, xohlaganingizni oling. Xohlasangiz ikkalasini ham oling. Islom aka, ko'ylingni qarang, chiroyligini, shu ko'ylingni olsam bo'ladimi? Asalim, sizga hammasi yarashaveradi. 10 ta oling, puldan muammo yo'q. Selfiga rasmga tushamiz, o'rtadagisiga qaraysiz. Islom aka, to'ydan keyin To'ydan keyin xavotir olmang jonim. Maldiv orollariga bilet topib qo'yganman. Bonu? Chek ko'rmayapsan bo'ldi Mahmud. Usta ahvolingni qara. Qani boyvachchering? u qanaqa boyvachcha emas, mashinaga ekan. Nomimga kreditlar olib tashladi. Yaxshi ish bo'lmabdi. Mayli, yur, kreditingni to'lashib yuboraman. Baribir yaxshi ko'raman.